Qayalısı özüm gəm yaxıb getirdim. Açab pul zəşidə oynayırdım. Qolum çıxıb getirdim. Kinci sasab üçürü varışıqan. Özü paxtı görbülən kontraktım tüge vatudu. Bir il qalıdı tüge aşıqı. Özü bir yarım milyon bu sahili. Yani şunca qoş bir şey vatudu. Çetdən şuna qorun vatkandır. Ləkəm, yüldüzlü kəsərli yox bizədə. Şu tipi gə çıxıqan payetiz. Pikki çıxıqan payetiz. Tez düşük et alıyız deyip aski. Bunaq emosiyalarım birinci mətdə alışım. Şu kuramadılı şükürlənir. Kapta pul büzədi adamı. Mən düşmək qıb qoyvası. Mən düşünək kurs qoyuşmu, paxtı görgəm qayıtışı mümkün. Özüm uyum gə. Olimpiyadan gə çıxışınız gə, özüz 100% şanvası mı? Sizləgi vədə bir alimə. Daxalısı şu müxlislarımız bilə Fransiyə gə barəmiz Pariş gə. Assalomu alaykum, chempionat Aziya sayt muxlislari. O'zbek talent loyihasi davom etadi. Bu galgi mehmonimiz O'zbekiston U23 terma jamoasi hamda Olimpik jamoasi futbolchisi Saidazamat Mirsaidov bo'ladi. Assalomu alaykum Saidazamat, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, chaqirganingizdan xursandman. Dastlab o'z haqingizni gapirib bersangiz. Men 2001-yilda tug'ilganman. 6 yoshimdan futboldan shug'ullanishni boshlaganman. Şu yaşlıgımda futbolu katta ballarla oynayıp yarardım esasıysa. Kendi kattayken korup koy geldiler. Şu kor geldiler diye oynayışlarım. Kendi adam git geldiler. Futbol gibi veriliyordu adam git. Adamım kendi Paktor Akademiyası'dan murabbi yaklaşıp şart ki kabul koydum ben. Uzundan katta ballarla şugullanıyım oddayım. Öyle de 6 kişimiz. En küçüğünü farzand ben mi? Erkek ayağım ben sen böyle. İkide akem var, bitti apacan var. Şu Paxtakor Akademiyası'da payetlerizde hiç murabbiyiz bilen uruşu koyan payetleriz boğan mı? Paxtakor Akademiyası'da uruşu boğmagan birinci murabbiyim Timur Olim Hocaev. Ularga Sarvar Haydar yordam kagerli. Paxtakor Akademiyası'da hem uruşu boğmagan uddayam trenerle bile yakışı çıkışardım. Şunaka yakışı çıkışıp gitmem murabbiylerle. Siz de şu yaşlı gizde yok ki yakın orada sizden hiç futbolcu çıkmıyordu da peçken mi? Ona kadar içmeyen, içsem itibar vermeyeyim ben. İçsem artıkça motivasyon değil ben için. Öyle ki dakikazat kılamadım. Lakin ona kadar sözle bu mu ben? Ben tarafım ya. Hiç şu futbolda taşakis kegen mi? Futbol taşak taşakilerim kime gel? Lakin ona kadar hayallerim kime gel? Yani çarçalı böyle de organizm çarçaydı. Damar gis geldi adam. Hatta adam taşakis kemiydi çünkü şu futbol tala gelmiş, şu narsa bakat bize anı. Futbol bu mesela başka şey nasıl kılamayız bize. Oza Olimpik Jamoasi tashkil topganda qanaqa qilib Olimpik Jamoasiga borib qoldingiz? Shuni tarixini gapirib bering. Oza Paxtakor bilan kontraktim tugayotdi, bir yil qoluvdi tugashiga. Menga kontrakt berishyotdi Paxtakordan. U payt Olimpik hali ochilish-ochilmasligi hali gap so'z ham bo'lmayaptida. Ko'p bolalarni qo'yib yuborishdi, bitta meni olib qolishmoqchi edi Paxtakordan. Keyin uydagilar bilan maslahatlashdim. Rad javob berdik. Keyin yana berishdi kontrakt. Sal ko'proq qilib, bonuslar ham qo'shib berishdi. Rosa o'ylandim. Baribir javob qildim. Keyin o'zidan o'zi Olimpik jamoasi ochilib ketdi. Shu Olimpik o'tganimdan ham afsuslanmayman. Shuncha o'sdi Timur akaning qo'lida. O'zi nima deb o'ylaysiz? Shu Olimpik jamoasi agar ochilmaganda shunda qanaqa yo'l tutgan bo'lardingiz? Balki qabul qilarmidingiz yoki boshqa jamoaga o'tarmidingiz? Olimpik bo'lmaganda ham menga takliflar chiqyotdi. Har xil jamoalardan. Oliy ligadan ham chiqyotdi. Keyin Olimpikka keldim. Bu yerdan Oliy liga ham variant bor edi. O'sha ligadan. Baribir Olimpik jamoasida qoladigan bo'ldim. Timur aka bilan maslahatlashib, men qo'limda o'ynaysan dedi. Shu yaxshi ham qolman. Ancha o'sdim. Oxirgi paytda ko'p eshitamiz, shu Olimpik jamoasini bolalarida yulduzli kasalligi challenge holatlari uchrayapti deyishyapti muxlislar, mutaxassislar. Siz bunga nima deya olasiz? Qanaqa qaraysiz bunga? Yulduzli kasallik chetdan shunaqa ko'rinayotgandir, lekin yulduzli kasallik yo'q bizda. Hammamiz professionalmiz, hammamiz o'zimiz bilamiz nima qilishimizni. Balki chetdan shunaqa ko'rinayotgandir, lekin o'zimiz professionalmiz. Unaqa deb aytmagan bo'lardim. U23 Osiyo Kubogini eslaymiz. O'tgan yili Toshkentda o'tgan U23 Osiyo Kubogida Timur Kapadze boshchiligidagi U21 terma jamoasi bilan qatnashdik va finalgacha yetib bordik.
U23 Osiyo chempionatidan sizga qanaqa xotiralar qoldi? Tushuntirib bera olmayman, lekin har xil emotsiyalar bo'ldi. Bunaqa emotsiyalarni birinchi marta olishim. Butun jamoamiz shunaqa emotsiyalar oldi. Yana shunaqa joylarga kelib qolishni xohlaymiz. Finalda ham yutamiz deb o'ylayotdik. Hamma bizga ishonyapti, biz ham ishonyapti. Sal kattalik qildim ular. Bar anaqasi bor ekanda. Nima desa bo'ladi. Opt deyiladimi? Shu optdi. Ular ham yarimi olimpiadada o'ynab kelgan, yarimi natsionalida o'ynaydi. Saudiyani guruhdan chiqishi bilan ular natsionalidan 2-3 ta o'yinchi chaqirdi-da ular. O'sha ham ta'sir qildi deb o'ylayman. Yarmidan ko'pi o'sha natsionalida ular. Endi bizga ham opt bo'ldi. O'zi keyin safar masalan mana joyga to'q aniq kelib qolsa, o'zi bilamiz nima qilishni, qanaqa o'ynashni. Bizani birinchi musobaqamiz ular. Ularniki bo'lsa 3-chimi shunaqa adashmasam. Shu keyingisida o'zi xudo xolasa olimpiada masalasini hal qilamiz. Mana keyingi Osiyo chempionati Parij olimpiadasi yo'llanmasi uchun bo'ladi. Biz olimpik negizida ancha yillardan beri tayyorgarlik ko'rib kelyapmiz-da. Nima deb o'ylaysiz? Hozirgi paytda O'zbekiston U23 terma jamoasi Osiyodagi eng kuchli terma jamoami? O'zimizdan yillardan. Ha. Eng kuchlisi bizamiz. Yaponiyalar ham bor, yaxshi raqobatlar, Koreya bor. Saudiyaning kimirlarini ko'rmadim hali bizani yosh. Lekin bu futbol hamma bir xil chiqadi maydonga yutamiz deb. Hammada kurash bo'ladi. Kim maydonga qanaqa tayyorlansa shunaqa rezultat oladi. Olimpiadaga chiqishimizga o'zingiz 100% ishonasizmi? Xudo xolisi 100% hamma ishonyapti jamoamizdagi har bitta futbolchi. Mana yaqinda milliy terma jamoada mashg'ulotlarda qatnashdingiz. Temur Kapadze hamda Sirichuk Atanis qo'l ostida mashg'ulotlar olib borgansiz va shu ikki murabbiyni taqqoslab bera olasizmi? Taqqoslab beradigan bo'lsam, pastli bir xil, Katanis taktikasi sal boshqacharoq. 5 ta zashit o'ynashadi bular. Pressni kamroq qilishadi. Ko'proq obranitelni futbolchi ham bo'ladi. Temur Kapadze ko'proq pressing zonalarni qoldirmaslikka harakat qilamiz. Olimpiyada kelasida shunaqa farq deb o'ylayman. Milliy terma jamoa yig'inida ancha tajribali futbolchilar bilan birga mashg'ulot olib bordingiz. Bu yig'indan o'zingizga nimalarni oldingiz? Qanaqadir yengillik bo'ldimi siz uchun? Yengillik. Yana o'sha opt oldim. Kattalar bilan mashg'ulot qilib tajriba anchagina orttirdim. Shu Eldor akalardan, Jalol akalardan. Yanada tartibli bo'ldim. Yanada qo'shdim desa bo'ladi. Professional bo'yicha ko'p foydali narsalarni oldim o'zimga. Endi hayotiy savollarga o'tsak, maktab davrini qanaqa eslaysiz? Maktab paytida 1-chi sinfdan 4-chi sinfgacha yaxshi o'qiganman desa bo'ladi. Juda urushqoq bo'lganman, kattalar bilan urushib ketardim. Hozirgacha ham bor desa ham bo'ladi. Shu kattalar bilan urushib ketardim. 5-chi sinfdan 9-chi sinfgacha ham yaxshiroq o'qiganman desa ham bo'ladi. O'qish ham ko'p qo'yib yubordim deb ustozlar ham futboling bor deb to'g'ri tushunishardi ular ham spravka olib kelib berardim. Lekin ko'p qo'yib yubordim. 11-chi sinfda umuman o'qishga bormadim desa ham bo'ladi. 11-chi sinfgacha o'qiganmanda. 2 oycha ham borganman 11-chi sinfda. Ko'pchilik futbolchilarning laqabi bo'ladi, shu laqabi bilan chaqirishadi. Sizning laqabingiz bormi? Menikini har xil qo'yishadi. Kyle deb qo'yishgan. Eski Paxtakordagi murabbiyim, yoshlar jamoasidagi Stanislav Petrovich Vinni deb chaqirardi. Shu ko'proq Kyle deb chaqirishardi. O'zingizga qaysi biri ko'proq yoqadi? Menga farqi yo'q, shu Kyle desa o'zimga ham yoqib ketadi. Demak, Kyle Walkerga o'xshatishadi sizni. Hayotingizda biror bir armoningiz bo'lganmi? Bo'ladi. O'yinlardan keyin bo'lib qolishi mumkin. Men mana shunaqa joylarda yaxshi o'ynasam bo'lardi deb o'zimga o'zim gapiramanda. Shunaqa joylarda yanada uverenroq o'ynasam bo'lardi deb o'yindan keyin shunaqa xayollar keladi. Keyin safar bunaqa joylarda shu uverenroq o'ynayman deb o'ylayman. Siz nimani kechira olmaysiz? Yolg'onni kechira olmayman deb o'ylayman yaqin insonimni. Sizni motivatsiya oladigan insoningiz bormi? Bor, yaqin insonlarim bor. Ota-onam, oilam, asosiysi oilam, yaqin insonlarim motivatsiya berishadi. Sizga otangizni qaysi gaplari ko'proq kuch bergan, kuch beradi? Yaxshilab o'yna deydi.
sen aqlli bo'lasan dedilar, o'zingga qarab yurgan dedilar. Yaxshi yomon narsani o'zing bilasan. Yaxshi do'st tanla dedilar. Yomon do'stga qo'shilmagin dedilar. Shu otamni har doim eshitib yuraman. Futbolda sizga eng esda qolarli maslahatni kim bergan va u qanaqa maslahat? Murabbiylar beradi. Stanislav Petrovich berganlar. Hozirgacha murabbiylar shu gapni aytib yurishadi. Shu tepaga chiqqan paytingiz, pikka chiqqan paytingiz tez tushib keta olasiz tepasiga. Uriningiz pastga tushib ketadi, keyin o'sha yerdan chiqish qiyin bo'ladi. Chiqish qiyin, lekin tushib ketish oson. Shu tepaga chiqqaningizni ushlab turishingiz kerak. Shunaqa maslahat berishadi murabbiylar. Birinchi oyligingizni qachon olgansiz va u necha pul bo'lgan? Birinchi oyligimda shu yoshlar jamoasida bo'lgan. Paxtakor yoshlar jamoasida payt nechidir yoshdan olish mumkin deyishdi. 1 million 300 olishim kerak edi, o'shanda 800 ming oldim. Yoshim hali to'lmaganiga xursand bo'lib onamga berganman. Yarmini otamga berganman. Ular ham xursand bo'lishgan. Buna qoyligin ko'paysin deb duolar qilib qo'yishgan. Shu birinchi oyligim ota-onamga berdim. Necha yosh bo'lgansiz? 16-17 yosh edim, shunaqaroq edi. Hozirgacha ota-onamga berib yuraman. Vaqtni orqaga qaytara olganingizda nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Vaqtni orqaga qaytarsa, hech narsadan afsuslanmayman, hech narsani o'zgartirmagan bo'lardim deb o'ylayman. Qiyinchilik kunlaringizda ko'proq kimni eslaysiz, kimni sog'inasiz? Qiyinchilik kunlarimda dodamni eslayman, rahmatli. Seni televizorda ko'rib, ko'rsam bo'ldi, o'tib ketsam mayli deb yurardilar o'sha payt. Shu ko'rolmadilar shu kunlarni. Har doim eslab yuraman, televizorda o'zimni ko'rib qolsam, dodam ko'rolmadilar shu kunlarni deb. Shu tepadan ko'rib o'tirganlarni bilaman, sezaman o'zim ham. Dunyodagi go'zal manzarani ko'rsat deb so'rasalar, siz shu nimani yoki kimni ko'rsatgan bo'lardingiz shu odamlarga? Makkani, Madinani ko'rsatgan bo'lardim Makkani. Siz uchun ideal inson bormi? U kim agar bo'lsa? Ideal inson. Men uchun ideal inson ota-onam deb o'ylayman. Har doim ulardan o'rnak olaman, har doim ularni eshitib yuraman. O'zi nima uchun futbolchi bo'lishni tanlagansiz? Futbolchi o'zidan o'zi bo'lib ketgandi bu narsa. Yoshligimda o'zimga ham yoqardi. Shu futbolchi futbolga borganman. O'zidan o'zi yoqib ketgan, qanaqa sevib qolganman shu futbolni. Shu akam ham sababchi bo'lgan, keyin otamga aytganlar. Paxtakor akademiyasi shu gaplashib, o'zidan bo'lib ketgan bu narsa. Agar futbolchi bo'lmaganingizda qaysi kasb egasi bo'lardingiz, nima deb o'ylaysiz? Buna xayol kelmagan ham bilmadim, lekin o'ylab ko'rmaganman. Nima deb o'ylaysiz, katta pul baxt olib keladimi? Katta pul yo'q, olib kelmaydi. Katta pul buzadi odamni. O'zgartiradi odamni deb o'ylayman. Endi u tarbiyasiga bog'liq. Yaxshi tarbiya olgan bo'lsa, katta pul o'zgarmaydi odamni deb o'ylayman. O'zi baxt siz uchun nima? Baxt men uchun ota-onam yonimdaligi, yaqin insonlarim oldimdaligi, meni g'alabamdan ota-onam xursand bo'lishligi. Shuni sezib turish men uchun baxt. Futbol o'ynash baxt. Yoshlikdan birga katta bo'lgan yaqin do'stingiz ismi kim? Yoshlikdan yaqin do'stlarim ko'p, rostini aytsam, futboldagi do'stlarim ko'proq deb o'ylayman. Ko'chadagi o'rtoqlarim 4-5 bunchalik ko'p emas. Lekin hamma bilan yaqinman. Shu Olimpik jamoasidagidek ham. Chunki yoshligimda 2000lar bilan ko'p qatnashganman-da, 2000-yillarda ham ko'proq do'stlarim bor. Hozir Kimberlarga o'tganman. Hozir asosan Kimberlar bilanman. Ko'pini aytsam bo'ladi, hammasi men uchun chin do'stlarim. Oldingizga qo'ygan hozirgi kundagi maqsadlaringiz qanaqa? Asosiy maqsad Parij Olimpiada musobaqasi. Shu maqsad bilan yashayapmiz, shu maqsadga erishish niyat qilganmiz. Har kuni shu xayol bilan. Bo'sh vaqtingizda nimalar bilan shug'ullanasiz? Bo'sh vaqtim ko'proq PlayStation o'ynayman. Dota degan o'yin bor, Dota ham o'ynab turaman o'rtoqlarim bilan. Ko'p bo'sh vaqtim ham bo'lmaydi. 2 haftada 1-2 kun bo'lib qolishi mumkin, chunki har kuni teoretik zadaniyalar bo'ladi. Har kuni shu teoriya, trenirovka, bo'sh vaqt ham kam bo'ladi. Demak, FIFA 23 o'yinini o'ynab turasiz. Albatta. Sizga shu PlayStation 5 da FIFA 23 dan vizib tashlayman, qabul qilasizmi? Albatta.
Jasur Javodinovdan so'rasanglar aytadi, necha yutqizsin. Demak, natijani Instagram storiesga qo'yishdi. Farqi yo'q. Endi muxlislardan savollarga o'tamiz. Sizga muxlislaringiz savol yo'llagan. To'y qachon deb yozishibdi? To'y qachon? Olimpiada musobaqasidan keyin. Xudo xolos. Futbolda birinchi bo'lib qanaqa pozitsiyada o'ynagansiz? Birinchi pozitsiyam shu 2000-yillarda chap polzashnikda o'ynardim. 2000-yillarda asosiy tarkibida o'ynardim. Chap polzashnikda o'ynardim. Qo'lim chiqib ketgan, keyin ikkinchi sostavga tushirib yuborishgan. Tushirib yuborishmagan, o'zim aytganman. Chunki zaminni qolib ketdim. Ikkinchi sostavga o'tkazgan, o'tkazdirganman. O'sha yerda ko'proq o'yin amaliyotiga bo'lganman. Keyin zashnik qilib qo'yganlar Timurga. Olim Xo'jayev. Shundan keyin kranizashni bo'lib ketganman. O'zbek Karva hali qachon O'zbek Reali, ya'ni Paxtakorga o'tadi deb yozishibdi. Paxtakor. Maqsad Olimpiada musobaqasi. Xudo biladi, endi ertaga nima bo'ladi. Vaqt shunaqa ko'rsib qo'yish mumkin, Paxtakorga ham qaytishim mumkin o'zimning uyimga. Qaysi jamoa muxlisisiz? Manchester City. Qaysi klubda faoliyatingizni yakunlashni xohlardingiz? Paxtakor jamoasida o'zimning uyimni yakunlashni xohlardim. Ronaldo yoki Messi? Messi. Mbappe yoki Holland? Holland. Timur Kapadze yoki Srechko Katanis? Ma, düşman qilib qo'yasiz. Kelasi ham. O'z pozitsiyangizdagi eng zo'r futbolchi deb kimni ayta olasiz va nima uchun? O'z pozitsiyamda shu Kyle Walker aytgan bo'lardim. Tezligi bor, kuchi bor, mashinasti bor. Shu jihatlardan eng kuchlisi deb o'ylayman. Chet davlatlardan sizga takliflar bo'lyaptimi? Chet davlatlardan bir marta bo'ldi. Yevropa masidi-yu. Timur aka сразу отказ berdilar. Shu Olimpiada musobaqasiga tayyorgarlik ko'ramiz dedilar. Shu maqsadda qoldim. Demak, Osiyo jamoasida. Chempionlar ligasida o'ynarmidi u jamoa? Esimda yo'q, qaysi jamoa edi. To'g'risini aytsam, komanda chiqmagandi. Demak, sizda ketadigan bo'lsangiz, faqat maqsad Yevropa, Osiyo klublari takliflarini ko'rib chiqmaysiz. Hozirgi paytda. Hozirgi paytda yo'q. Ajoyib suhbat uchun sizga rahmat aytamiz. Keyingi faoliyatlaringizda omad tilaymiz. Paris 2024 Olimpiadasi yo'llanmasini qo'lga kiritishingizni tilaymiz. Demak, o'zingiz muxlislaringizga so'nggi so'zingiz bo'lsa, marhamat, aytishingiz mumkin. Chaqirganingiz uchun rahmat. Ajoyib suhbat bo'ldi. Xudo xolosa 2024-yil Parijda o'ynaymiz deb sizlarga va'da bera olaman. Xudo xolosa shu muxlislarimiz bilan Fransiyaga boramiz, Parijga. Charchamaslikni tilab qolardim. Hammalarga rahmat. Bu O'zbek talent loyihasini 4-chi soni edi. Xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Chempionat a'zosi bilan qoling.